4-nchi bob. Iso yana ko'l bo'yida ta'lim berishni boshladi. Oldiga bir talay odam yig'ilib qolgach, Iso ko'ldagi qayiqqa tushib o'tirdi. Butun xaloyiq esa ko'l qirg'og'ida, quruqlikda qoldi. Iso masal orqali xalqqa ko'p nasihatlar qildi. O'z ta'limotida shunday dedi. Quloq solinglar. Urug' sepuvchi urug' sepgani chiqibdi. Urug' sepayotganda ba'zi urug'lar yo'l yoqasiga tushibdi. Qushlar uchib kelib, urug'larni cho'qib ketibdi. Ba'zi donlar tuprog'i kam toshloqqa tushibdi. Tuproq chuqur bo'lmaganidan urug'lar tez ko'karib chiqibdi. Biroq quyosh chiqqach, so'lib, ildizi bo'lmagani uchun qurib ketibdi. Boshqa urug'lar tikanlar orasiga tushibdi. Tikanlar o'sib, urug'larni bo'g'ib qo'yibdi va ular hosil bermadi. Yana boshqa urug'lar esa yaxshi yerga tushibdi va unib o'sib 30, 60 va hatto 100 barobar ko'p hosil beribdi. Keyin Iso ularga kimning eshitar quloqi bo'lsa, eshitsin dedi. Xalq ketib, Iso yolg'iz qolgach, u bilan yuruvchilar va 12 shogirdi boyagi masal haqida alohida so'radilar. Iso ularga dedi: Xudo shohligining siri sizlarga nasib etgan. Tashqaridagilarga esa hamma narsa masallar bilan uqtiriladi. Shunday qilib, ularga qaratilgan bu oyat bajo kelmoqda. Ular qarab turib ko'rmaslar, eshitib turib anglamaslar. Aks holda tavba tazarru qilur va gunohlaridan forig' bo'lur edilar. Bu masalni tushunmayapsizlarmi? Dedi ularga Iso. Unday bo'lsa, barcha masallarni ham qanday qilib tushunasizlar? Mana, urug' sepuvchining sepgani Xudoning kalomidir. Yo'l yoqasiga tushgan urug' shunday odamlarni bildiradi. Ularning yuragiga ilohiy kalom sepiladi. Biroq ular eshitgan hamon shayton kelib, qalblariga sepilgan kalomni o'g'irlab ketadi. Toshloqqa tushgan urug' esa shunday odamlarni bildiradi. Ular kalomni eshitar-eshitmas sevinch bilan qabul qilaveradilar. Lekin ular ildizi yo'q, beqaror odamlardir. So'ngra kalom tufayli qayg'u yoki quvg'inga duchor bo'lishsa, tezda vasvasaga tushib qoladilar. Yana boshqalar tikanzorga tushgan urug'ga o'xshaydilar. Ular Xudoning kalomini eshitadi-yu, lekin bu dunyoning tashvishlari, boylikka o'chlik va boshqa havaslar ularning yuraklariga suqilib kirib, kalomni bo'g'ib qo'yadi. Kalom esa samarasiz qoladi. Yaxshi tuproqqa tushgan urug' bo'lsa, kalomni eshitib, qalbiga jo qilgan odamlarni bildiradi. Ular goh 30, goh 60, goh 100 barobar ko'p samara beradilar. Iso ularga yana dedi: Shamni olib kirib, idishning yoki chorpoyaning tagiga qo'yadimi? Aksincha shamdonga qo'ymaydimi? Xuddi shu singari, oshkora bo'lmaydigan hech qanday sir yo'q. Sirtga chiqmaydigan hech yashirin narsa yo'q. Kimning eshitar qulog'i bo'lsa, eshitsin. Keyin ularga yana dedi: Eshitayotganlaringizni quloqingizga quyib oling. Siz qanday o'lchov bilan o'lchasangiz, xuddi shunday o'lchov bilan sizga ham o'lchab beriladi. Siz tinglayotganlarga esa qo'shib ham beriladi. Kimda bor bo'lsa, unga yana beriladi. Kimda yo'q bo'lsa, bor bo'lgani ham tortib olinadi. Iso yana dedi: Xudoning shohligi yerga urug sepgan odamga o'xshaydi. Kechasi bo'ldimi, uxlaydi. Kunduzi bo'ldimi, turadi. Urug'ning qanday unib o'sayotganidan u bexabar. Yer o'z-o'zidan avval ko'katni, so'ngra boshoqni, undan keyin boshoqdagi to'liq donni undiradi. Hosil pishgach, yig'im-terim vaqti keldi deb darhol o'roq soladi. Iso yana dedi: Xudo shohligini nimaga o'xshataylik? Uni qanday masal bilan ifodalasak bo'ladi? Mana, Xudoning shohligi bir xantal doniga o'xshaydi.
u yerga sepilganda yer yuzidagi barcha urug'lardan kichik bo'ladi. Lekin sepilgandan keyin ko'karadi va barcha ko'katlardan baland bo'lib o'sadi. U ulkan shoxlar chiqaradiki, osmondagi qushlar ham uning panohida uya quradilar. Shunday qilib, Iso xalqning eshitish imkoniga qarab, bu singari ko'pgina masallar orqali Xudo kalomini o'rgatar edi. Masalsiz ularga gapirmas edi. Shogirdlari bilan tanho qolganda esa ularga hammasini ochiq tushuntirar edi. O'sha kuni kechqurun Iso shogirdlariga "Nariga qirg'oqqa suzib o'taylik," dedi. Ular xaloyiqni jo'natib, Isoni o'tirgan qayiqda olib ketishdi. Isoning ketidan boshqa qayiqlar ham suzib keldi. Shu orada ko'lda kuchli bo'ron ko'tarildi. To'lqinlar qayiqni tebratib yubordi. Qayiq suvga to'la boshladi. Iso esa qayiqning quyruq tomonida yostiqqa bosh qo'yib uxlab yotgan edi. Shogirdlar Isoni uyg'otib, "Ustoz, biz halok bo'lyapmiz. Parvo qilmaysanmi?" deyishdi. Shunda Iso turib, shamolga to'q urdi va ko'lga "Jim bo'l. Bas qil," deb qo'ydi. Shu onda shamol tindi va chuqur sukunat bo'ldi. Iso shogirdlariga "Nega bunday qo'rqoqsizlar? Qanday qilib haligacha ishonchingiz yo'q?" dedi. Ular esa juda qo'rqib, bir-biriga "Bu qanaqa kishiki, shamol ham, ko'l ham unga bo'ysunsa?" deyishdi.